Voy, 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 iftorga hali 2 soat vaqt bor, nimaga mani unaqa qiynaysiz? Hop, hop, блядь. Sindiring onasini ham, sini uring, sindiring. Eringiz boyu, yenga oladi. Maqtiryapman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ramazon muborak bo'lsin, qalaysiz? Ukam. Kim bu degan ukam. Ha, ro'za ochib Просто ketmang. так, yo'q, unday emas, ro'za ochib ketish emas. Kim u? Kim kelib mani o'pib qo'yishi mumkin, o'rtoqlar? Xullas, bilasizmi nima qilib berasiz menga? Ani yoshlikda qilib berardingiz, esingizdami? Keksda usti olchalik. Ha. O'shandan qilib bering, tez, iftorga. 2 soat vaqtingiz bor. Vaqt Bir yarim ketdi. soat shaqillab tashlaymiz. Mana bunaqa forma kerak faqat. Vaqt ketdi. Nabodosiga Dilnozaxon yangi посуда olganlar, ani o'zlarini asragandek asrayaptilar. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Man eng yomon ko'rgan narsam bitta, mana bolalarim ham biladi. Bitta stolda har xil idish turganidan nafratlanaman. Bir martacha bitta qo'shnimiz urganlar. Boringiz bor, bor-u. Bitta urib, mana shunda kelganda Asabga tegma, qo'rg'alaringni akkardiyon qilib cholaman, sha. ko'z ko'kargan. Voy, haligacha kimsan Azizjon Ahmedovga, biz qatnamiz sizning soyangizda, qayerdadir yerlarda ko'rinmas Gullar ochdi chiroy. Men seni ko'ryapman. joylarda. Shu gapirishim yoqmayotganmi shu bir xillagada, g'alati Qaramasin. gapirayotganman. Ha, yo'q. Ha. Nima yoqmayotgan? U dalbanazarligi tushuntirish kerakmi ekan balkim? Donolar donosi nima deydilar? Bir uch скорость tezlashganini hisobiga tez gapirishimmi? Bu dunyoda aziz nimaga kerak? Отнеси, принеси, домино не мешай. Bermang shu ochkini. Hamma aytyapti, что menga ko'proq yarashyapti. E, haqala endi. Sallahimi? Diqqat, Toshkentda ochki o'g'risi paydo bo'libdi. Ehtiyot bo'linglar. Духовка ga 170 daraja, iltimos, man yozaman buni. Necha Yes. darajada deb so'raysizlar. 170 darajada Aska. 1 soat taxminan pishadi. Bismillah. Qo'rqyapman. Qo'rqma, jonivor menman, men bo'laman, akang bo'laman. Ha, yopishib qolmasin. O bola, manga artistlik qilmagin, xo'pmi? Artistlik qilma. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Bunma. Nimada qo'lingda kelish boshlabdi. Shu turishda 2 soat qoldida iftorga. San nafsingni sina. Sabr qilsang g'o'ridan holva unur deyishgan mashayxlar. Xullas, men buni 2 soatdan keyin yeyman, battar bo'linglar. Men baribir ham yeyman, baribir ham yeyman Xo'sh. buni. Sizlar tez, anu layk-chalarni, там u yoq, bu yoq, mana bunaqa сердечка larni qo'yib tashlayapsizlar, подписка larni bosib tashlayapsizlar, orqamda nimadir deyaptilar, bilaman. Amin. Amin. Ilohi amin. Allohim o'z ishlarimni rivojini bergin, qolganlarini o'zing bilasan. Allohu akbar, ketdik. Yoqqan bo'lsa, yoqmagan bo'lsa ham qo'yasizlar. Keyin safar nima yozinglar? Tayinlaylik, anaqada. Nima dedingiz? Shu yerini qaytarib yuboring.